Keç kalsam uxlamay tonggacha kutgan qiynasam irkalab yuzimdan o'tgan yiqinma bolam deb qo'limdan tutgan yiqinma bolam deb qo'limdan tutgan onamni sog'indim men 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 Assalomu alaykum, Maksimus kanali obunachilari. Yana bugun bizlar yana Boston shahrida mehmonmiz. Bugun obunachilarimiz onalarini tabriklash uchun keldik. Boston shahri 134-uy obunachilarimizni onalari 65 yoshga to'lganligi bilan ularni tabriklamaga keldik. Qani ketdik bo'lmasa?